Do'kon tushuntirib bera olmaydi. Ha, oldingidan juda zo'r bo'ldi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qalaysiz, tizimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Mana bu sizga birinchi so'ychi. Bu ham bizani kompaniyamizdan siz uchun alohida ustalarni ключ i bu. O'zim haydab tekshirib ko'ryapman. Rul ora-orada qotib qolyapti. O'zi qalay, o'zidan zo'r bo'ldimi? Ha, oldingidan juda zo'r bo'ldi. Oldingi muammosi qanaqa edi? Oldin qotib qolardi, yo'lda burilayotgan va orqaga aylanmoqchi bo'lsam qotib qolardi. Xursand bo'lsangiz bo'ladi. Ha, zo'r, Rozi rahmat bo'lsangiz. kattakon. Mahsulot zo'r, gap yo'q. Siz bilan tanishganimizdan juda ham xursandmiz, aka. Keyingi safar shu akamlarning servislariga kirib, Xudo xolasa, Mehmon bo'lamiz.